Qalampirning Rossiyada mehnat qilayotgan o'zbekistonliklar haqida sizga atalgan ikkita muhim xabar bor. Biri yaxshi, biri yomon. Qaysi biridan boshlay? Keling, yaxshisidan boshlaymiz. Rossiyaning Moskva shahrida o'zbekistonlik erkak axlatxonadan 65 ming dollar topib olib, uni egasiga qaytarib berdi. Bu haqda Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi matbuot xizmati xabar qildi. Voqea qahramonining so'zlariga ko'ra, u Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani Yangiqo'rg'on qishlog'ida tug'ilgan va 14 yildan buyon Rossiyaga borib, mavsumiy ishlab qaytadi. Uning aytishicha, voqea sodir bo'lgan kuni bir ayol unga qo'ng'iroq qilib, uni ishga taklif qilgan. Aytilgan joyga borganida ayol oshxonadagi keraksiz narsalarni konteynerga solib, tashqariga olib chiqishni tayinlagan. Nega bu ana boshlangan paytda, karantin boshlangan paytda bir 3 yil oldin ular ko'p narsa proqda olib tashlagan bo'l, xuddi magazinni qo'ymay qolayotganlar. Buni chiqartishdi, kuknyani dedim, yangi zakaz qilaman. Mesha qo'yib qolingan narsalarni konteyner qoldi, konteynerni musor olish uchun. Shunda solib chiqarib, prime musorga borib to'kdik, pulni berdi. Ketdim. O'sha kuni soat 11:00 lar atrofida unga yana qo'ng'iroq qilib, uyining hujjatlari ham axlatga chiqib ketganini aytgan va unga hujjatni qidirib topish uchun 2 barobar xizmat haqi taklif qilgan. Soat kechqurun 11:12 larda telefon qilyapti. Shuna qaygasan? Amin bir yerda to'g'ri kunda o'tiribman. Ikkita bola bo'lanki, uyda dokumenti chiqib ketib qopti. Sen bugun meni ishimni qilgan payting. Nima aytgani xoltiroq qildik-da endi biz. Men aytdim, men falon joyda o'tiribman dedim. Ayt adresingni, men seni mindirib kelaman deyapti. Men aytdim, meni vaqti yo'q, men prosta hozir keldim, tamam, ko'nmayapti. Xullas, kana nachalik telefon qilyapti, men shuni desam, borib ko'rsat, kontentni ko'rsat deyapti. Mashinam mendan keldim, kimdan ko'rsatdim, mana dedim, kecha soat 12 bo'yapti. Ko'rsatdim, men dedi, sen bugun nech pul to'laydi? Senga 5000 dedim. Men senga dedi, 10000 pul to'layman dedi. Kalangini shu qandirda titaylik dedi, men ham yordam beraman dedi, dokument chiqib ketgan dedi. Men aytdim, dokument nima pulmizim, dokument deb kulyapti. 5ta katta konteyner bor, 5-inchi qandirda tutyuramiz ekan, shuni olsak bitta qog'oz, keyin 5 million pul deb. Bu 5 million rublda aytyapsiz, adashmasam. 5 million rubl, dollarda qiymati taxminan qancha bo'ladi bu? 65 ming dollar bo'ladi. Ha, pulni oldik. Masalan, biz qochib ketgan bo'ladi, biz qochib qayga boramiz? Nima kerak bu? Chunki bizda dokumentlarni ishlaymiz, hamma dalmazamiz bor bu yerda. Bimbola uch yuzak pul, bizlarga kerak emas bu. Mana shunaqa insonlar borligidan, shunaqa yurtdoshlarimizdan borligidan albatta faxrlanamiz. Dunyoni qaysi joyida bo'lishdan qat'iy nazar shu O'zbekiston xalqini, o'zimizni insonlarni yuzi. Mana sizni mana shu xatti-harakatingizni ko'rgan insonlar, demak, O'zbekiston xalqiga, O'zbekistonga albatta baho beradi. Unga pullarni egasiga qaytargani uchun ishxonasidan 100 ming rubl mukofot puli berilgan. Ishxonam hozir 100 ming rubl mukofot tabrikladi. Hozir buni aytyapti, xotiningni olib kel. Senga pasport qilamiz, ruski pasport deyapti. Yana 250 km'dan olchilik ko'chasiga beramiz. Men hamma narsam yetarli, uyim, joyim, hamma sharoitim bor. Endi bir narsa mehnat qilib topgan pulingiz barakasini beradi. Albatta. 65 ming dollarni egasiga qaytargan o'zbekistonlikni balki siz ahmoq deb atarsiz. Lekin bu ahmoqlik emas, aslida halollikdir. Halollik ortidan topilgan qadr esa har qanday boylikdan ustun bizningcha. Endi navbat yomon xabarga. Rossiya Federatsiyasiga ishlash uchun ketib, Ukraina urushiga safarbar qilingan o'zbekistonlik yigitning yarimta jasadi Namanganga qaytarildi. Bu haqda Davlat xavfsizlik xizmati xabar qildi. Farzandlari va yaqinlari xorijiy davlatlarga ishlash uchun ketib, u yerda qaltis xatolarga yo'l qo'ygani, jinoyat sodir etgani tufayli halovat va xotirjamligidan ayrilgan. Afsuski, siz aslida ko'rib turgan onaizor bugun farzand dog'ida kuymoqda. Rossiya Federatsiyasiga ishlash uchun ketgan o'g'li o'z oyog'i bilan ortga qaytmadi. Maxsus reys orqali uning tobutini keltirishdi. Ma'lumotlarga ko'ra, 23 yoshli yigit Rossiyada dastlab turli yollanma ishlarida ishlab kelgan. So'ngra u yerda mustaqil kafe ochib, mashina olgan. Marhumning onasi o'g'li qanday qilib urushga borib qolganini aytib berdi. Onam, men sizni boqaman deb tirikchilikka chiqib ketgan o'g'lim. O'sha chiqib ketgancha mana qiyinchilik ko'rib, nogiron bo'lishiga qaramasdan salat yig'ida ishladi, yollanma ishchi bo'lib ishladi, qurilishda ishladi. Oxiri dokument purishlik ishini topib ishlab, o'ziga kafelar ochdim, onajonim dedi.
maşinalar aldı. Keyin bilmiyman kimlardır ko'rinmasdan bunu çok kazıp Rossiya Federatsiyasida Ukrainaga odam olib borayotgan paytda qo'lga tushirishib tuhmat bilan qamashdi. O'g'limga qancha miqdorda ham geroin modda sop qo'yishgan mashinaga. Men o'g'lim to'g'ri so'z bola xolol bola unaqa ishlar qilishiga ishonmayman. O'g'lim ketgandan keyin qamaldi, qamoqqa bittan rossiyskiy rubl qilib pul tashab berib turdim. Safarbar qilib qo'shgan odam soniga bu armiya ko'rmagan farzandim na qurol ushlashni biladi, na armiya xizmatida bo'lgan. Onasi o'g'li bilan oxirgi marta 2022-yilning 10-sentyabrda gaplashgan. O'shanda yigit onasiga u urushga borishga majburlanganini aytgan. Hech qanday xizmat qilmayman, odam o'ldirmayman. Onajonim, men bormayman desam ham majburlashdi deb gapirib telefon qilgancha 10-sentyabr kuni oxirgi gaplashgan. Mana hozir dronda o'tib yarim beledan tepani olib keldim ben. Namanganga keldi jasad. Yarmi yo'q, oyoqlari uchib ketgan. Hech kimga bu kunda ravo ko'rmayman. Farzandlar, meni ehtiyot qilinglar. Agar esingizda bo'lsa, joriy yil boshida ham Rossiya-Ukraina urushida Wagner safida jang qilgan 2 nafar o'zbekistonlikning jasadi Samarqandda dafn etilgan edi. Ular ham dastlab Rossiya Federatsiyasiga ishlash maqsadida ketib, so'ngra qamoqqa tushgan. Shundan so'ng ular ham urushga safarbar qilingandi. Qamoqda qancha? 10 yilga ketdi u, demak. Keyin Ukrainaga shaxtan urushga yuborganda uni urushga yuborgan. İşlikler degen ben mecburi yübergen meşgul. Sonra bize oruçka gitken de bize siyazsız kaldık da başta telefonda söyleşip durabildik. Sen de sana aitken eken ben şimdi dagogoldan gidip baratırmam bırak apama aitma degen. Eğer aitken de belki bunu deyip olmaz mı de kim bile deyin de. Neçin sen ahir aitmadığınızı apa tınlamadı. Emelip bir iki ay işlesem oldu, iki ay işleyen son kaytamağın, ber poçkın masası yok deyip kaytamağın deyip oylağandı o balam için. Rossiyada mehnat qilayotgan, chiqindi tutib bo'lsa ham halol yashayotgan o'zbekistonliklar bilan faxrlanishni qoyillatadigan mas'ullar, Tashqi ishlar vazirligi, Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi bular haqida ham o'ylaydimi hech? Ha, ular ogohlantirishlar bilan ko'p bor chiqqan. Lekin Qalampiruzda e'lon qilinib kelinayotgan intervyularda migratsiya masalalari bo'yicha mutaxassis ogohlantirishlarning o'zi yetarli chora emasligini qayta-qayta aytgandi. Og'izaki faqatgina og'izaki ogohlantirish bilan bu narsani bunda ko'risha olmaymiz. Shuning uchun ham biz qandaydir yo'l bilan shu agar bizga Rossiya hukumatı, Rossiya davlati bizga strategik hamkor bo'ladigan bo'lsa, biz shartnomamiz bor, strategik hamkor to'g'risida va bizni mana juda ham ko'p hollarda juda ham yaxshi bir qo'shni sifatida, hamkor sifatida ishlar amalga oshirilyapti oxirgi yillarda. Shu yerda aytishimiz kerakki, bizning fuqarolarimiz tinch bo'lishlari kerak. Agar bizni hamkor sifatida bir qaraydigan bo'lsa, hamkor sifatida hurmatimiz qiladigan bo'lsa, albatta qo'yish kerak. Chunki biz hech qaysi bir o'zimizning muammomizni O'zbekiston hududida Rossiya fuqarolarining yordamida ularni jalb qilib bajarayotganimiz yo'q. Agar biz xudo ko'rsatmasin, shunaqa O'zbekistonda yoki Tojikiston yoki Qirg'izistonda Rossiya fuqarolarini shunaqangi bir harbiy avanturalarga jalb qilish bo'lsa, men ishonchim komilki, Rossiya hukumati qarab turmagan bo'lardi. Rossiyada o'zbekistonliklar turli sabablar bilan qamoqqa tushib qolmoqda. U yerdan esa urushga jalb etilmoqda. Faktlar aniq, e'tirozlarga o'rin yo'q. Shunday ekan, Tashqi ishlar vazirligi qachongacha fuqarolarni ogohlantirish bilan cheklanadi? Qachon o'zbekistonliklarni, garchi u mahkum bo'lsa-da, mahbus bo'lsa-da, urushga jalb etilmasligini aytib, Rossiyaning o'zini ogohlantiradi? Fuqarolar manfaatdan kelib chiqmasak, bunaqa davlatchilik nima kerak bor? Biz davlatimiz vazifasi qaysidir davlatning rahbarini qo'shqovga qarab o'tirish emas-ku. O'zbekistondan olisdagi Rossiyaning sovuq turmalarida saqlanayotgan mahkumlar, mahbuslar qanday qilib o'z huquqlarini himoya qila oladi? Qanday qilib urushga bormayman deb qarshilik qila oladi? Ularni kim himoya qiladi? Yoki mas'ullarimizga Rossiyada birovning pulini topib olib, uni egasiga qaytargan fuqaro kerak-u? Rossiyadagi qamoqxonalarda yotgan majburiy urushga jo'natilayotgan, u yerdan o'liga qaytayotgan fuqarolarimiz kerak emasmi? Doim aloqadamiz. Mana Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi nomidan qandaydir sizga bir ko'mak kerak bo'lsa, tayyormiz. Ishlagani ketyapti demanglar, tuhmat qilishar ekan. 23 ga kiradigan bo'lam mana.
Farzandımdan ajrab oldum. Mana farzandlari yetim bo'lib qoldi. Kelinim mana bosh egasi o'tib, mana beva bo'lib qoldi. Men o'g'ilsiz qoldim mana. Boquvchimni yo'qotdim mana. Ko'rib qo'ylar, siz insonlar, o'zbekistonlik onalar, opalar. Shu mi g'amxo'rlik, shu mi yordam? Savollarimiz ko'p. Ko'ramiz, javoblari berilarmikan?